Hurmatli akalar va chorva ishqibozlari, Sirdaryo viloyati Yangiyer shahridan soni 6 bosh bo'lgan zotdor va местный buvonlarimiz. Qiziqqanlarga, xudo xohlasa, hozir bir qator ma'lumotlarni berib, narx-navolarni tanishtirib o'tamiz. Xullas, ikki dona порода, bir dona Greenford, bir dona Simmental gibrid и to'rt dona mana yerda o'zimizni местный g'unojinlarimizdan, hammasi sog'lom. Yeb icharlarda hech qanaqangi ayb nuqsoni yo'q. Yana kelganda bir qator ko'rib, tekshirib olish imkoniyati bor. Hurmatli akalar, son 6 bosh. Narx-navolarga bo'lmasa qisqacha o'tib qaytaveramiz. Hozir orqalaridan bitta video qilamiz и undan oldin narx-navolar bilan. Ikki dona mana shu порода ni olaman degan akalarimizga 90 45 million so'm bo'ladigan bo'lsa, xudo xohlasa, baraka qilamiz. Xayrga o'tib beriladigan joyi bor. 45 million so'm xayriga o'tib beriladigan joyi bor. Ikkalasi bir joyga bo'ladigan bo'lsa. Mana bu ikkalasi, to'rtalasi bir joyga bo'ladigan bo'lsa, faqat bir joyga bo'ladigan bo'lsa, 12,5 million so'mdan. Ichidan misol uchun qaysi birini tanlaydigan bo'lsalaringiz, narx-navosi 13 million so'm. Eng arzoni 12 million 300 ming so'm. Agar to'rttalasini bir joyga, bir qo'ra qilib olaman degan akalarimizga 12,5 million so'mdan 50 million so'mga ketaveradi. 12,5 million so'mdan baraka qilamiz. Faqat bo'ladigan реальный narx-navosi, kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Yana qaytarib aytaman. To'rttalasi bir joyga bo'lsa, 50 million so'm. Mana bu ikkalasi bir joyga bo'ladigan bo'lsa, 45 million so'm. Bir joyga hammasi 95 million so'm bo'ladi. Agar hammasini, oltitasini bir joyga olaman degan akalarimizga доставка si ichida qilib beramiz. Доставка lari ichida 95 million so'mga baraka qilamiz. Aloqaga chiqaverasizlar: 99 490 33 44. Hech qanaqangi aybi nuqsoni yo'q yurish turishlarda. Yana bir qator kelib, bemalol batafsil ko'rib, tekshirib olishlaringiz mumkin. Hurmatli akalar, ma'lumot o'rnida oxirlarimizga mana bunaqangi сетка lardan qo'yganmiz, забор lardan. Kimda kimga foydali bo'lsa, biz xursand bo'lamiz. E'tibor berasizlar, pressni beda pressda solganimizda ustiga panjara qilib qo'yamiz. Agarda mabodo panjara qo'yilmaydigan bo'lsa, oyog'ini tagiga olib, to'g'rog'i berayotgan yemishlaringizni ancha isrof qilib tashlashligi mumkin. Shuni hisobiga ma'lumot o'rnida mana shunaqangi забор qilib qo'yadigan bo'lsalaringiz, ma'lumot o'rnida menimcha ancha foydali bo'ladi. To'rttalasi, oltitasi bir joyga bo'lsa, 95 ming so'm. Yeyishlarga e'tibor berasizlar, o'zi keraklisini tortib yeyveradi. Mana xuddi shunaqangi. Mana, e'tibor berasizlarmi? Aloqaga chiqaverasizlar: 99 490 33 44. Sirdaryo viloyati, Yangiyer shahar. Bir dona mana shu semental gibrid g'unojinimiz 1 oylik atrofida bo'g'oz. Nargisi bo'g'ozligi aniq emas. Bunisi 1 oy atrofida bo'g'oz, semental novvosdan qochgan. Mana bular hammasi qisir. To'rttalasi bir joyga bo'lsa, 50 million so'm. Hammasi sog'lom. O'zimizni местный lar to'rttalasi. Narigilar ikkita zotdor. Ijtimoiy tarmoqlarda hozir ko'ryapmiz. Bitta molni 70 million, 80 million, 100 million deb yuborishyapti. Endi kimga qaysi bir ma'qulligini o'zlaringiz ko'rib xulosa qilaverasizlar. Xullas, Greenford g'unojinimiz, to'rt dona местный g'unojinimiz. Aloqaga chiqaversa, 95 million so'm, bir joyga bo'lsa, доставка sini qilib beramiz. И semental gibrid g'unojinimiz 1 oylik bo'g'oz. Oltita molni 95 million so'mga. Aloqaga chiqaverasizlar. Sirdaryo viloyati, Yangiyer shahar. Hammasi sog'lom mollar.